Assalomu alaykum, hurmatli ko'rganlar. Uyg'ur axborot markazining bugungi xabarlar programmasiga xush keldingiz. Men Muhammad Azat. Bugun 2023-yil 8-oyning 11-kuni juma. To'g'ridan-to'g'ri xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. 2023-yil 8-oyning 4-kuni Amerikaning Virginiya shtatida boshlangan Amerika Uyg'ur long'is futbol musobaqasi 8-oyning 10-kuni kechda g'alabaga qaratildi. Bu qatimliq musobaqa ko'chkindagi Uyg'urlar tashkillagan eng ayajonli musobaqalardan biri bo'lib, Uyg'urlarning milliy ruhi va sapasini yana bir qatim dunyoga namoyon qildi. 8-oyning 4-kuni kechda Virginiya shtatining Leesburg shahridagi tarbiya maydonida Amerika Uyg'ur long'is futbol musobaqasining ochilish marosimi o'tkazilgan bo'lib, Amerikaning har qaysi joylaridan va Kanadadan jami 8 komanda bu musobaqaga kelgan. Maydonlarda birlik, ko'ngillarda birlik shuori bilan tashkillangan bu musobaqaga Virginiya Uyg'ur birligi, Kanada Uyg'ur komandasi, Boston New York Uyg'ur komandasi, Kaliforniya komandasi, Izchila klubi, Dulg'un futbol klubi, Maryland Uyg'ur komandasi, Latin komandasi qatorliq 8 komanda qatnashgan. 8-oyning 5-kuni tushdan Uyg'ur masjidi har qaysi komandalar va mehmonlar uchun dala ziyofati tayyorlangan bo'lib, bu ziyofatga taxminan 500 odam kelgan. Kech soat 6:00 ongacha Uyg'ur Amerika birlashmasi tashkillagan Uyg'ur bozori Uyg'ur markazini qaynab tashqinlik bayram tusi kirgizib o'tgan bo'lib, bu bir yurish faoliyatlar har qaysi joylardagi Uyg'ur jamoatining jam bo'lishi uchun yaxshi bir fursat bo'lgan. 8-oyning 5-kunidan 9-kungacha kech vaqtda berilgan aylanma musobaqalar keskin raqobatchi davom qilgan bo'lib, ko'plagan Uyg'urlar musobaqalarga tomoshabin bo'lgan. Bu jarayonda Virginiya Uyg'ur birligi, Kanada Uyg'ur komandasi, Boston New York Uyg'ur komandasi, Kaliforniya komandasi qatorliq 4 komanda chempionlik va 3-yil intilish musobaqasi kirgan. 8-oyning 10-kuni kech soat 6:00 Boston New York Uyg'ur komandasi bilan Kaliforniya komandasi 3-yillik intilish musobaqalashgan va Kaliforniya komandasi g'alaba qilgan. Uning keyin o'tkazilgan Uyg'ur o'smirlarining musobaqasi maydondagi Uyg'urlar xushallik bag'ishlagan. Kech soat 8:00 Virginiya Uyg'ur birligi bilan Kanada Uyg'ur komandasining chempionlik intilish musobaqasi qaynam tashqiliqchida boshlangan bo'lib, Uyg'ur tomoshabinlar tantarbiya maydonining o'rindiqlarini liq to'ldirib o'tgan. Urra sadolari, madad berishlar, futbolchilarning yetishgan mahoratlari bilan avjiga chiqqan musobaqa birinchi maydonda Virginiya Uyg'ur komandasining 2 to'p kirgizishi bilan oyoqlashgan. Tamili shorliqida samog'i tushgan Uyg'ur bolalarining nafis usullari hammani suyundirgan. 2-chi maydonda musobaqa texnik keskinlikchi davom qilgan bo'lib, Kanada Uyg'ur komandasi qarshi tarafga 3 to'p kirgizgan bo'lsa-mu, Virginiya Uyg'ur komandasi texnik keskin hujum bilan natijani 5-2 qarshi 3-ga aylantirib, chempionlikni qo'lga kiritgan. Musobaqa oxirida eng yaxshi futbolchilarni baholash va mukofotlash berilgan hamda chempionlik long'isini Virginiya Uyg'ur birlik komandasiga topshirish marosimi bo'lgan. Bu musobaqa nihoyat yuqori saviyalik musobaqa bo'lib qolmay, eng muhimi Uyg'urlarni birlashtirgan va milliy ruhini namoyon qilganlik sifati bilan zo'r ahamiyatga ega bir qatimliq faoliyat bo'lib qolgan. Xitoy xabar to'rining 8-oyning 4-kundagi xabarda deyilishicha, 8-oyning 10-kunidan 11-kunigacha Rossiyaning vakillar umumiy Xitoy hukumati tarafidan Urumchi, Qashqar va boshqa joylarni ziyorat qilish taklif qilingan. Bu ziyorat umumiy Xitoy hukumati oldin o'rlashtirgan bozor, muzey, korxona va masjidlarga kirib suratga tushib filmlar tortgan. Ular atalmish Xinjiangdagi kishilarning erkin va baxtli turmush kechirganligini, dini e'tiqod qilgan ommaning erkin ibodat qila oladiganligini aytishgan. Hamda har millat xalqining an'anaviy milliy madaniyatining Xitoy hukumati tarafidan qo'llanilganligini Jatil taratqularning irqiy qirg'inchilik bo'htonining g'arbning Xitoyni inobatsiz qilgan yolg'onchilik ekanligini, majburiy emgak va kishilik huquq masalasi bularning hammasi g'arb taratqulari tarqatgan tuhmat ekanligini, atalmish Xinjiangning terrorlik qarshi turish va asabiylikka qarshi turish temis ko'rgazmasini ziyorat qilgandan keyin zo'ravon terrorchilarning qilgan vahshiyligini qattiq ayblab, Xitoyning atalmish Xinjiangning terrorlik va ashqullik qarshi turishni ko'rsatgan tirishchanligi va muvaffaqiyatlarini maqtashib, ular öz yurtiga qaytgandan keyin atalmış Xinjiangning haqiqiy va güzel obrazini dunyoga tunutish kerakligini birdek o'tirib qo'yishgan. Xabarlarimizga ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Alloh qamonat.